Otasi bilan onasini boqib turgan yigit onam-ku deb onasiga bir yaxshi ko'z bilan qarasa debdilar sallallohu alayhi vasallam. Bitta hajji mabrurni savobini Alloh unga ato qiladi. Hajji mabrur degani dargohida qabul bo'lgan hajni. Hali hajga boradi ko'p odam. U qabulmi Alloh biladi. Onasini, otasini boqib turgan yo bittalarini shu malol olmay xizmatini, oyijonim deb shu mani onam deb tikilib qarashib bitta hajji savobini oladi debdilar. Sahobalar aytdi, 100 marta qarasa-chi bir kunda 100 ta hajji mabrur savob bor dedilar. Allohu akbar dedi sahobalar. Allohu akbar. Qaysi ishga buncha katta savob bo'ladi, ha? O'zingizni onangizga mehr ko'zi bilan qarasangiz,